bugün mana shu joyda sayohatda bo'lamiz azizlar sizlar bilan. Agar kimga qiziq bo'lsa, biz bilan birgalikda virtual sayohat qilishingiz mumkin bo'ladi. Beradi yoki qanaqa beradi? Qanaqa o'rnatsa? Bota atlas so'rab qo'yish. Dönemeye geldi, iyice duyan kızıktan dedim. Bu tarih müzeyi eken. Hayır, hoş geldin. Hazır sırayı kostamam. Sof-savdo o'z mijozlariga Moskva, Peter va Toshkentda adresgacha dostavka xizmatini yo'lga qo'ydi. Endi zakazni uyingizgacha olib boramiz. Bizda barcha kasalliklarga davo bo'ladigan Alhadiya, ya'ni qora sedana tabletkasi eng arzon narxda. Gemoroyni, oq dog' va psoriazni 100% yo'qotadigan, soch va soqolni 2 oyda chiqaradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, 20 kunda 8 kg semirtiradigan yoki aksincha ozdiradigan mahsulotlar. Uylangan erkaklar bel quvvatini 2 soatgacha oshiradigan, ayollarni o'ziga jalb qiladigan feromon atirlar eng arzon narxda. Ставки адрес кеча. Карела, ойналаны ичи экранадан иборат. Тарихта араб аёлларини нималар билан машғул бўлишганлигини кўрсатилган. Мана уларнинг маҳаллалари, уйларининг кўриниши. Mana erkaklar liboslar tikkan ekan. Mana maktabda o'qishayotgan vaqtlari. Mana kitoblari. Bozorlar. Xuddi odam o'tirganda. Juda chiroyli. Material magazin ekan bu. Tikuvchilar. Mana bu? Oziq-ovqat. Guruchchamaka bu. How much sir? Kim nurli yanağım, sözü şirin kaymağım.
Qizim sen gülmür yaxşıyam sen bar qızalığım Hayatımda çırağım Gözüm nuru qarağım Yüreğimde mədur yaxşıyam sen bar qızalığım İki nurlu yanağım Sözü şirin qaymağım Dilim sen gülmür yaxşıyam sen bar qızalığım Hay sen bunca şirin Sözlerin şun çeşirin Erkettayım, yüzettayım, kızalağım Kul sen yaşırın Kulinde bol yaşırın Bana canım, bana canım, kızalağım Hayatımda çırağım Gözüm nur karağım Yüreğimde madur yakşıyam Sen var kızalağım İki nurlu yanağım Sözü şirin Sen gülmür yaxşıyam sen bar qızalağım Стройная и симпатичная Осанка аристократичная Талантливая и тактичная Умеет классно рисовать Ну вот беда характер не простой Как без очередной Ой-ой-ой, никак я не могу ее понять Не так и хочется сказать Девочка, стоп, не надо Не надо путать шалаху С ламбада Под окном и твоей серенада Звучит от сердца моего Hozir ekranda Dubayni kelajagini namoyish etishmoqda. Mana cho'loq odamni oyoqqa turg'izishdi. Meditsinasi, sivilizatsiyasi, texnikasi. Bu yerda hattoki kelajakda robotlar ishlashi hammasi namoyish etilmoqda. Hattoki mana galaktikada rivojlanish ham qanday ko'rinishda bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Delfinariumga borganimda ham mana shunaqa ekranda sensorni ko'rsatdi. Kechqurun borsak o'shani o'z bo'ladi-da, agar orqa video yaxshi bo'lsa. Inshaalloh, inshaalloh. Opa, do'q bo'lishimiz kerak. Inshaalloh chiqib ketadi. To'g'ri bo'lsa, 1 soat qoldi.